Qara bolaga yig'latma shuni. Qaramasdan nima qilyapman? Men qarayapman. O'zi kelganimizdan beri faqat. Kecham qaraganingizni ko'rganim yo'q. Yo'q, nima qaramasdan? Yo'q, o'zi o'zi vaqt ajratasizmi? Fox lover, fucking fishing fox lover. Assalomu alaykum. Ya bariq. Bariq. Sen yetmayotgan yo'q. Yo, aka, oxirgi trenddagi fox lover 5000 so'mdan qilib beraman, aka. 5000 so'mdan. Yo'qoldi, asamga tegma. Masanga beradigan ishni pulim yo'q. Yo'qoldi. Yo. Mashina beraman, fox ko'rsataman. Shunda tekinga ko'rsataman. Mashina bering. Ona ko'rsatsan, ko'rsat. Dena, zo'rda bu oxirgi chiqqani. Chunta kemsiqib ketadi. Ha, pocha, yangani bir minut mumkinmi fox ko'rsataman? Nima? Manmi? A, bor, o'lmaysan. Yana man, yana man. Pocha, tayyormisiz? E, bo'ling tezroq. Yangiz tayyorsiz bilaman. Rana opam raqsa, raqsni boblar rasa. Yangang qani? Yana bitta DNA bersiz, yangamni paydo qilib qo'yaman. Voy jodugar. Men senga bo'lki 100 karobka DNA beraman. Yangangni paydo qilma, kerakmas. Ertak kabi sirli bu hayot. Dodam? Ha, bola? Oying qani? Ayang yo'q. Ayang buf bo'ldi, buf. Hayot go'zal, yashamoq totli.